иногда yig'lagim keladi shunaqa negativlar bo'ladi-da. Ochiqchasiga fohisha bo'lib yozishadi. Yaxshimi, siz ham o'ynab berasiz. Xo'sh, sizga men aytaman, o'ynang deysiz. Shu yerga qarab o'yimchani yoqib o'ynab berasiz-da. Ha, yo'q, buning yeri yo'q. Ha, bu anu kimdir, nimadir. Yo'q, azizlarim. Men juda ham baxtliman. Tabiiylik yo'q bu qizda deyshatdi. Hamma tabiiylik menda. Bizani xonadonga mehmon kelib kirishdi. Shu xonadondan shu uy egalari ayol kishi meni haydab chiqazib yubordi. Juda endi haqoratli so'zlar bilan ABG SPP-da. Bilaman uje. Yodlab bo'lganman, shu harf yo'q, 5 10 15 ta odam yozadi. Ijobiy ham o'ynayman azizlarim. Unaqa deb yomon ko'rmanglar, men ham yaxshi insonman. Onam borlar-ku degan narsa bo'lganda baribir. Onam yo'qotganimdan keyin uje boshqa hech narsadan qo'rqmayman endi-da. Allohdan qo'rqaman, aytdim, Alloh nazaridan qolishdan qo'rqaman, lekin onam ham yo'qotdim. Vaqti kelsa iltimos qilsangiz, ota-onangiz tushingizga kirmaydi.